Endigi mavzuimiz logaritmik tengsizliklar. Birinchi mavzuimiz logaritmdan qutulish usullari. Dastlab quyidagi tengsizlikni ko'ramiz. Odatda logaritmik tengsizliklar sodda tengsizliklarga keltiriladi. Shulardan bittasi quyidagi tengsizlik. Bu yerda katta yoki teng bo'lishi mumkin, yoki qat'iy tengsizlik bo'lishi mumkin, yoki kichik yoki teng, yoki kichik, ya'ni qat'iy kichik tengsizligi bo'lishi mumkin. Shu to'rt xil tengsizlik bo'lishi mumkin. Biz hozir mana shu ko'rinishdagi tengsizliklarni o'rganamiz. Buning uchun quyidagi misollarni qarab chiqamiz. Birinchi misol. Odatda bunday tengsizliklarni yechishda ikkita narsaga e'tibor berishimiz kerak. Birinchisi aniqlanish sohasi, ikkinchisi logaritmning asosi birdan kattami yoki kichikmi? Shunga e'tibor berishimiz kerak. Mana birinchi misolni olaylik. Aniqlanish sohasi. Aniqlanish sohasi bu yerda x 0 dan katta bo'lishi kerak. Eslatib o'tamiz. Logaritm a asosga ko'ra b. Mana bu son aniqlangan bo'lishi uchun b musbat, a musbat va a birga teng bo'lmasligi kerak. Mana bu 3 ta tengsizlik bajarilishi kerak. A va b'lar musbat va asos birga teng bo'lmasligi kerak. Mana bu yerda x b o'rnida x turibdi, demak x musbat bo'lishi kerak. Ya'ni birinchi tengsizlik mana bu ko'rinishni oladi. Asos 3 musbat va 1 ga teng emas. Shunday qilib buni aniqlanish sohasini yozdik. Endi logaritmdan qutulamiz. Agar logaritmning asosi 1 dan katta bo'lsa, logaritmdan qutulganimizda tengsizlik belgisi o'zgarmaydi. Ya'ni x kichik yoki teng 3 ning 2-chi darajasi. Logaritmdan qutuldik. Tengsizlik belgisi joyida qoladi. Kichik yoki teng, yana kichik yoki teng. Shunday qilib biz bu tengsizlikni yechishni quyidagi tengsizliklar sistemasini yechishga keltirdik. Endi buni yechamiz. Birinchi tengsizlikni yechimi x 0 dan katta. 0 sonni olamiz va 0 dan plus cheksizlikkacha. Bu tengsizlikni yechimi. Ikkinchi tengsizlikni yechimi x kichik yoki teng, bu 9 ga teng. Kichik yoki teng 9. 9 ni belgilaymiz. 9 yechimga kiradi, chunki tenglik belgisi bor. Demak, minus cheksizdan 9 gacha. Endi har ikkala to'g'ri chizildi bo'yalgan sohalarning umumiy qismini topamiz. Buning uchun mana bu sonlardan vertikal to'g'ri chizgilar o'tkazamiz. Demak, har ikkala to'g'ri chizig'ida ham bo'yalgan soha 0 dan 9 gacha bo'ladi. 0 javobga kirmaydi, 9 tegishli bo'ladi. Shunday qilib berilgan tengsizlikning javobi 0 dan 9 gacha. Endi ikkinchi tengsizlikka o'tamiz. Ikkinchi tengsizlikda e'tibor bering, asos 1 dan kichik. Xo'p, dastlab aniqlanish sohasini yozamiz. Demak, ikkinchi tengsizlikni yechmoqchimiz. X katta 0 dan aniqlanish sohasi asos 1 dan kichik bo'lganligi sababli logaritmdan qutulganimizda tengsizlik belgisi o'zgaradi. Ya'ni x kichik 0.2 darajasi 1. 0.2 darajasi 1. Tengsizlik logaritmdan qutuldik, tengsizlik belgisi teskarisiga o'zgardi. Shunday qilib biz quyidagi tengsizliklar sistemasini hosil qildik. Endi uni yechimini topamiz. Birinchisi 0 dan plus cheksizlikkacha. İkinci tengsizlikning yechimi 0 butun minus cheksizdan 0.2 gacha. Qat'iy tengsizlik bo'lganligi sababli 0 yechimga kirmaydi, 0.2 ham yechimga kirmaydi. Har ikkalasida ham bo'yalgan sohani topamiz. Bu 0 dan 0.2 gacha. Shunday qilib javob 0 dan 0.2 gacha. Ushbu tengsizlikning javobi mana bu to'plam bo'ladi. Endi 3-chi tengsizlikka o'tamiz. Aniqlanish sohasi 3-chi tengsizlik 3x plus 1 katta 0 dan. Endi asos 1 dan kattami yo'qmi, shuni tekshiramiz. Demak, yuqorida aytib o'tdik,
logaritmik tengsizliklarni yechishda ikkita narsaga biz e'tibor berishimiz kerak. Birinchisi aniqlanish sohasi, ikkinchisi logaritmdan qutulishda logaritmning asosi birdan kattami yoki yo'qmi? Bu yerda birdan katta, 5 birdan katta. Shu sababli logaritmdan qutulganimizda tengsizlik belgisi o'zgarmaydi. Ya'ni 5 ning kvadrati 25. Shunday qilib, mana bu logaritmik tengsizlik quyidagi tengsizliklar sistemasiga teng kuchli. Bu degani har ikkalasining ham yechimlar to'plami bir xil bo'ladi degani. Xo'p, e'tibor bering. Chap tomonda har ikkalasida ham 3x + 1, birinchisi 0 dan katta, ikkinchisi 25 dan katta. Agar bu ifoda 25 dan katta bo'lsa, u holda albatta 0 dan ham katta bo'ladi. Shu sababli biz birinchi tengsizlikni chiqarib tashlashimiz mumkin. Bu sistemani yechish uchun biz faqat ikkinchi tengsizlikni o'zini yechamiz. Birni o'ng tomonga o'tkazamiz. 3 ga 1 boramiz. Shunday qilib javob 8 dan plus cheksizlikkacha, ya'ni 8 ni belgilaymiz. X 8 dan katta, demak mana bu to'plam bo'ladi. 8 dan plus cheksizlikkacha. Javob 8 dan plus cheksizlikkacha. Shunday qilib 3-chi tengsizlik yechildi. Uni javobi 8 dan plus cheksizlikkacha. Navbatdagi tengsizligimiz 4-chi tengsizlik. Logaritm 3 asosga ko'ra. Logaritmning ichida yana logaritm kelyapti. Logaritm 4 1 taqsim 2 asosga ko'ra x kvadrat minus 1 kichik 1 dan tengsizlikni yechamiz. Va bu yerda ham yuqorida aytganimizdek, birinchi aniqlanish sohasiga e'tibor berishimiz kerak. Buning uchun logaritm ichidagi ifoda, ya'ni mana bu ifoda musbat bo'lishi kerak. Uni yozamiz. Logaritm 1 taqsim 2 asosga ko'ra x kvadrat minus 1 katta 0 dan bo'lishi kerak. Endi mana dastlab birinchi logaritmdan qutulamiz. Buning uchun 3 ning 1-chi darajasi asos 1 dan katta. Shu sababli mana bu logaritmdan qutulganimizda tengsizlik belgisi o'zgarmaydi. 3 ning 1-chi darajasi. Ya'ni logaritm 1 taqsim 2 asosga ko'ra x kvadrat minus 1 kichik 3 ning 1-chi darajasi 3 bo'ladi. Shunday qilib berilgan tengsizlik mana bu tengsizliklar sistemasiga teng kuchli bo'ldi. Endi bu tengsizliklar sistemasini yechamiz. E'tibor bering, har biri o'z navbatida logaritmik tengsizlik bo'lyapti. Dastlab birinchi tengsizlikni ko'raylik. Asos 1 dan kichik. Va dastlab aniqlanish sohasini yozamiz. X kvadrat minus 1 0 dan katta bo'lishi kerak. Logaritmning asosi 1 dan kichik bo'lganligi sababli bu logaritmdan qutulganimizda tengsizlik belgisi teskarisiga o'zgaradi. Ya'ni x kvadrat minus 1 kichik 1 taqsim 2 darajasi 0, ya'ni 1. Shunday qilib birinchi tengsizlik quyidagi sistemaga teng kuchli bo'ldi. Endi ikkinchi tengsizlikka teng kuchli bo'lgan sistemani yozamiz. Aniqlanish sohasi x kvadrat minus 1 0 dan katta bo'lishi kerak. Biz buni bu tengsizlikni yuqorida yozdik. Shuning uchun qayta yozmaymiz. Xo'p, endi logaritmdan qutulamiz. Logaritmning asosi 1 dan kichik bo'lganligi sababli logaritmdan qutulganimizda tengsizlik belgisi teskarisiga o'zgaradi. Ya'ni x kvadrat minus 1 1 taqsim 2 darajasi 3 1 taqsim 8. Endi e'tibor bering, tengsizlik belgisini o'zgartiraman teskarisiga. Kichik katta. Chunki logaritmning asosi 1 dan kichik. 1 dan kichik bo'lsa, logaritmdan qutuldik. Tengsizlik belgisi teskarisiga o'zgardi. Shunday qilib, mana bu tengsizliklar sistemasi quyidagi tengsizliklar sistemasiga teng kuchli ekan. Xo'p, endi bu tengsizliklar sistemasini yechamiz. Buni yechish uchun biz dastlab soddalashtirib olishimiz mumkin. E'tibor bering, x kvadrat minus 1 katta 0 dan, x kvadrat minus 1 katta 1 taqsim 8 dan. Agar bu ifoda 1 taqsim 8 dan katta bo'lsa, u holda o'z navbatida bu 0 dan ham katta bo'ladi. Shuning uchun birinchi tengsizlikni chiqarib yuboramiz.
Natijada biz quyidagi ikkita tengsizlikni hosil qilamiz. Ularni yechamiz. Birinchisini birini o'ng tomonga o'tkizsak, x kvadrat kichik 2 dan tengsizlikni hosil qilamiz. Birini o'ng tomonga o'tkizsak, yani ikkinchi tengsizlikda katta 1 qo'sha 1 taqsim 8, 9 taqsim 8 tengsizlikni hosil qilamiz x kvadrat bu yerda. Endi buni yechamiz. Va birinchi tengsizlikni yechimi. Va bu ikkalasini ham quyidagi yozish, quyidagicha yozishimiz mumkin. Demak, 9 taqsim 8 dan 9 taqsim 8 kichik x kvadrat kichik 2. İkkalasini birlashtirib quyidagicha yozishimiz mumkin. Bu yerda buni yechish uchun boshqa usullar ham qo'llashimiz mumkin, lekin bu yerda hozir biz mana bu yo'l bilan yechmoqchimiz. Ildiz chiqaramiz. Bu yerda chap qismda 3 taqsim 2 ildiz ostida 2 hosil bo'ladi. Bu yerda modul x hosil bo'ladi. Ildiz ostida 2. Endi bu to'plamni sonlar o'qida ko'rsatamiz. İldiz ostida 2. Hop, mana bu yerda belgilaydik. E'tibor bering, qat'iy tengsizlik ildiz ostida 2 yechimga kirmaydi. Keyingisi 3 taqsim 2 ildiz ostida 2. X shu oralig'da bo'lish kerak birinchidan. Modul bo'lganligi sababli simmetrik koordinatlar boshqa nisbatan simmetrik ikkinchi oralig'ni ham olishimiz kerak. Demak, minus ildiz ostida 2 bunga simmetrik minus 3 taqsim 2 ildiz ostida 2 va mana bu oralig' bo'ladi. Bu yerda tengsizliklar qat'iy bo'lganligi sababli bu sonlarning hech biri yechimga kirmaydi. Biz ularni chiqarib tashlaymiz. Shunaqa biz javobni hosil qildik. Bu sistemani yechimi mana bu ikkita oralig'ini birlashmasidan iborat. Ya'ni javob minus ildiz ostida 2 dan minus 3 taqsim 2 ildiz ostida 2 gacha va bu sondan bu songacha. Shunday qilib berilgan tengsizlikning yechimi mana bu to'plam bo'ladi.